Hamma shu kolani zarar dedi. Lekin mana shu kola odam hayotini operatsiyadan saqlab qolishi mumkin. Bu haqida mana bu case report aytib beradi. Bu fekaloma, ya'ni tosh bo'lib qotib qolgan axlat. 82 yoshli bemorda mana shu toshni eritish uchun hamma dorilar, hamma klizmalar 5 kunlab qilindi, lekin hech qanday foyda bo'lmadi. Jarrohlar endi operatsiya qilishni taklif qilishganda, hamma gap shundaki, mana shu kola ichidagi kislota muhit va karbonat angidrid pufakchalari toshlarni ichidan yemirish kuchiga ega, kimyoviy kuchga ega. Qiziq joyi shundaki, toshlarni eritish uchun bu kola ichilmaydi, bu kolani 1 litr bilan klizma qilinadi, ya'ni to'g'ridan to'g'ri ichakka yuboriladi. Bor yo'g'i ikkita muolajadan so'ng toshdan asar ham qolmadi. Tosh erib ketdi. Bemor hech qanday operatsiyalarsiz uyga javob berildi. Bu real tibbiy holat. Bu muolaja hech qanday standartlarga yoki protokollarga hali kiritilmagan. Shuning uchun uyda sinab ko'rmang. Lekin bu videoni Coca-Cola'ni yaxshi ko'radigan do'stlaringizga jo'natib qo'ying.